Qizlar, bilasizlar, новинка larni birinchilardan ishlatib ko'rishni juda ham yaxshi ko'raman. Yana bitta новинка склад ga tushishini juda ham poyladim. Tushishi bilan сразу urib yubordim. Beauty Cafe Cherry. Sovuq kunlarda, kuz, qish oylarida o'tkirroq iforlar zo'r ketadi, qizlar. Chunki shirin iforlar u yozlarda, bahorlarda даже zo'r anaqa qiladi. A bunaqa iforlarimizni dizaynini qaranglar, buni o'ziga ham issiqqina kiyintirib qo'yilgan, бархатный. Vau, qizlar. Buni yetkazib bera olmayman sizlarga. Вообще ifori просто bomba ekan. Hammaga tavsiya qilaman, qizlar. Вообще hidi шикарный ekan. Богатый hid keladi-ku insonlardan. Oldingizdan o'tganda ayollar tag'in "Vau, atri zo'r ekan a" deysiz-ku, shunaqa ifor ekan, qizlar. Bemalol tavsiya qilaman. Dizayni sifatida ham kun davomida buni hidi 24 soat sizda kelib turadi. Даже kiyimlarga sepganda 2-3 kundan keyin ham shkafdan olsa, kiyimdan gupillab kelib turibdi. Shunaqa atirlarni yaxshi ko'raman.